Bizga aylana berilgan, biz aylanada yotadigan ixtiyoriy ikkita nuqtani olamiz. Mana bu bitta nuqta, mana bunisi ikkinchi nuqta. Va bu yerda endi mazkur ikkita nuqta orasida yoy hosil bo'ldi. Ya'ni yoyni mana ajratib ko'rsatyapmiz, xususan bu kichik yoy. Mana ikkita nuqta orasidagi kichik yoyni ajratib ko'rsatdik. Endi tasavvur qiling, mana bu katta yoy, ya'ni aylananing qolgan qismi. Aylananing qolgan qismining ixtiyoriy bir nuqtasini olamiz. Misol uchun mana bu joyni olamiz, mana bu nuqtani olamiz. Va shu yerda tasavvur qiling, bir kuzatuvchi mana shu yoyga qarayapti. Mazkur kuzatuvchiga yoy biror burchak ostida ko'rinadi. Ya'ni kuzatuvchi joylashgan nuqtadan yoyning bir uchiga va ikkinchi uchiga to'g'ri chiziqlarni tushirsak, mana shu yoyning aylanadagi kuzatuvchiga ko'rinadigan burchagi hosil bo'ladi. Ya'ni biz hozir bu burchakni alfa burchak deb olaylik. Endi boshqa bir kuzatuvchini tasavvur qiling. Boshqa bir kuzatuvchi aylananing markazidan ana o'sha yoyga qarayapti. Mana bu yoyga. Endi markazda turgan kuzatuvchi mana bu yoyni qanday burchakda ko'radi? Uning uchun aylananing markazidan yoyning ikkita uchiga to'g'ri chiziqlar tushiramiz. Ya'ni bular hozir radius bo'lyapti. Va endi aylananing markazida turgan kuzatuvchi yoyni biror betta burchak ostida ko'radi. Ya'ni yoyning markazdan ko'rinish burchagi. Keling, shularni avval yozib qo'yamiz. Alfa. Demak, bu nima ekan? Bu qanday burchak ekan? Alfa bu yoyning deganda mana bu yoy nazarda tutilyapti. Keling, shuni ham yozib qo'yamiz mana. Yoy. Yoyning aylanada olingan nuqtadan aylanada deganda mana aylananing ustida deyilyapti. Xususan mana bu nuqta. Aylanada olingan nuqtadan ko'rinish burchagi. Bettachi? Betta qanday burchak? Mana bettani yozamiz. Betta bu aynan xuddi shu yoyning aylana markazidan ko'rinish burchagi. Mana shu ikkita alfa va betta burchaklar orasida ma'lum bir bog'lanish bor ekan. Mana bu alfa burchak, ya'ni aylanada olingan nuqtadan yoyning ko'rinish burchagi teng ekan yoyning aylana markazidan ko'rinish burchagining yarmiga. Mana bunga teng ekan. Misol uchun, agar aylanada turgan, ya'ni mana bu aylana hozir, aylanada turgan kuzatuvchi mana shu yoyni 25 gradus burchak ostida kuzatayotgan bo'lsa, xuddi shu yoy aylananing markazida turgan kuzatuvchiga 50 gradus burchak ostida ko'rinadi. Endi biz mana shu ifodani, ya'ni mana shu munosabatni isbotini keltiramiz. Ya'ni qanday qilib mana shu alfa barobar betta taqsim 2 tenglik kelib chiqqan, shuni tushuntiramiz. Yangitdan aylana chizdik. Mana bu aylananing markazi. Aylanada yotadigan biror nuqtani belgilab olamiz va mana shu nuqtadan boshlanadigan diametrni chizamiz. Diametr bu nima? Diametr bu aylanadagi ikkita nuqtani tutashtiruvchi shunday to'g'ri chiziqki, u aylananing markazidan o'tadi. Demak, mana bunday chiziq ekan. Aylananing markazidan o'tdi shu chiziq. Mana bu aylanada olingan ikkinchi nuqta, mana bu esa aylananing markazi. Demak, biz diametrni chizib oldik. Shunda aylanadan aylananing markazigacha bo'lgan masofa radiusga teng edi. Biz endi
aylananing markazidan boshlab boshqa bir radiusni chizamiz. Keling, to'g'ri chiziq yordamida chizaylik, chizg'ich yordamida. Mana yana bir radiusni chizib oldik. Mana bu nuqtaga yetib keldi. Aylanada olingan nuqta va mana bu ham radius, bu ham radius. Ya'ni mana bu kesma ham bizda radius. Endi bu hamda bu nuqtalarni tutashtiramiz. Mana to'g'ri chiziq yordamida tutashtirsak, uch burchak hosil bo'ldi. Endi burchaklarni belgilab olamiz. Mana bu burchak bizda alfa burchak bo'lsa, mana bu burchak ham alfa burchak hisoblanadi. Nega? Chunki bizda tengyonli uch burchak hosil bo'lib qoldi. Qani o'sha tengyonli uch burchak? Mana o'sha tengyonli uch burchak. Tengyonli uch burchak deyishimizga sabab uch burchakning mana bu va mana bu tomonlari bir-biriga teng edi. Avvalgi videolarimizni ko'rib chiqing qaytadan va tengyonli uch burchakda burchaklar qanday bo'lishini eslab oling agar yodingizda bo'lmasa. Mana uch burchakni tasvirladik. Uch burchakning ikkita yon tomoni bir-biriga teng ekan. Mana R bu ham R. Shunda asosga yopishgan uning ikkita burchagi ham o'zaro teng bo'ladi. Mana bu alfa bo'lsa, bu ham alfaga teng bo'ladi. Va endi mana bu yerdagi ikkita burchakni olamiz. Agar mana bu burchakni biz betta burchak deb oladigan bo'lsak, mana betta burchak deb oladigan bo'lsak, shunda bu burchak, ya'ni uch burchakning uchidagi burchagi 180 minus bettaga teng bo'ladi. Chunki mana bu burchak bizda yoyiq burchak bo'lishi kerak. 180 minus bettaga teng bo'lgan burchak endi mana bu yerda hosil bo'ldi uch burchakda. 180 minus betta. Uch burchakning ichki burchaklarining yig'indisi 180 gradusga teng edi. Shu qoidadan foydalanib, alfa va betta burchaklar orasidagi munosabatni topishimiz mumkin. Alfa plus alfa, mana ikkita alfani qo'shdik va ularga yana 180 minus bettani qo'shdik. Natija 180 gradusga teng bo'ladi. Mana bu gradus o'lchovlarini qo'yib qo'ysak bo'ladi. Tenglikning har ikkala tarafidan 180 larni ayirib yuborsak, mana bu ikkita 180 yo'qolib ketadi. Tenglikning o'ng tarafida 0 qoladi. Chap tarafda esa 2 alfa minus betta hosil bo'ladi. Endi tenglikning har ikkala tarafiga agar biz bettalarni qo'shadigan bo'lsak, chap tarafda faqatgina 2 alfaning o'zi, o'ng tarafda esa betta hosil bo'ladi. Va eng so'ngida tenglikning har ikkala tarafini 2 ga bo'lib yuboramiz. Natijada alfa barobar betta taqsim 2 munosabat kelib chiqadi. Biz bundan avval aytib o'tgan mana bu tenglikni hozir maxsus ko'rinishda isbotladik. Maxsus ko'rinishda isbotladik degani, biz hozir mana bu chiziqni diametr deb oldik. Diametr bo'lmaganida qanday bo'lar edi? Shuni ham ko'rib o'tamiz. Bizda aylana bor. Mana bu aylananing markazi. Endi biz aylanadan bir nuqtani olamiz va ikkita to'g'ri chiziq chizamiz. Mana bu birinchi to'g'ri chiziq, mana bu ikkinchi to'g'ri chiziq. Va bu yerda har ikkala chiziq ham diametr emas va aylananing markazi mana ikkita to'g'ri chiziqning orasida yotibdi. Bunda endi formulani qanday qilib isbotlaymiz? Ya'ni mana bu tenglik, mana bu tenglik aylananing markazi mazkur to'g'ri chiziqlarning orasida bo'lgan holatda ham to'g'rimi? Uning uchun biz yordamchi chiziqlardan foydalanamiz. Avval ikkita radiusni chizib olamiz. To'g'ri chiziqdan foydalanib chizishimiz kerak chizg'ich yordamida. Mana bu birinchi radius, mana bu ikkinchi radius. Va endi biz uchinchi yordamchi chiziqni chizamiz. Ya'ni ikkita yordamchi chiziq bu radius bo'ldi. Uchinchi to'g'ri chizig'imiz mana diametr bo'ldi. Boshqa rang bilan ifodaladik. Bu burchak bizda avval alfa burchak edi bu. Umumiy burchak edi. Endi diametr o'tkazganimizdan keyin mana shu alfa burchak ikkita bo'lakka bo'lindi. Mana bu bo'lakni biz alfa 1 bilan, bunisini alfa 2 bilan belgilaymiz burchaklarni. Xuddi shunday mana bu burchak bizda betta burchak edi.
umumiy holda mana bo'yab ham ko'rsatishimiz mumkin. Bu betta burchak edi. Endi diametr chizilgani sababli mana shu betta burchak ikkita bo'lakka bo'linib qoldi. Betta 1 va betta 2 burchaklar. E'tibor bersangiz, bizda bundan avvalgi holatda ko'rib o'tganimizdek, endi ikkita uchburchak hosil bo'lib qoldi. Mana bu bitta uchburchak, mana bu esa ikkinchi uchburchak. Har ikkala uchburchak uchun mana diametr umumiy bundan avvalgi yozgan tengligimizni yozamiz. Qanday qilib? Alfa 1 burchak, mana alfa 1 burchak betta 1 burchakning yarmiga teng. 1 taqsim 2 ko'paytirilgan betta 1. Xuddi shunday pastdagi uchburchak uchun ham yozamiz. Mana buni chiroyliroq yozamiz. Mana bu uchburchak uchun alfa 2 burchagimiz teng 1 taqsim 2 betta 2 ga. Endi biz bularni qo'shib yuboramiz. Ya'ni sistema holiga keltirib ikkita tenglikni bir-biriga qo'shamiz. Shunda alfa 1 plus alfa 2 barobar 1 taqsim 2 betta 1 plus 1 taqsim 2 betta 2 burchaklar hosil bo'ladi. Alfa 1 plus alfa 2 teng. Mana bu ikkitasidan qavsdan tashqariga 1 taqsim 2 larni chiqarib yuborsak, qavsning ichida betta 1 plus betta 2 hosil bo'ladi. Alfa 1 hamda alfa 2 ning yig'indisi umumiy alfa burchakni beradi. Betta 1 ga betta 2 burchakni qo'shamiz. Mana betta 1, mana betta 2 umumiy betta burchakni beradi. Shunda yana avvalgi holdagi formulani isbotlay oldik. Alfa bizda teng ekan betta taqsim 2 ga. Endi 3-chi holat ham bor. Dastlab biz chizib olgan mana bu ikkita to'g'ri chiziq hozir aylana markazining ikkita tarafida yotibdi yoki diametrning ikkita tarafida yotibdi desak to'g'riroq bo'ladi. Endi shu ikkita to'g'ri chiziq diametrning bir tarafida yotsa qanday bo'ladi? Shu holatni ham ko'rib chiqamiz. Aylananing markazi va aylanada yotgan biror nuqtani belgilab olamiz. Va endi ikkita to'g'ri chiziqni shunday chizishimiz kerakki, bu ikkita to'g'ri chiziq aylana markazidan bir tarafda yotsin. Yoki diametrdan bir tarafda yotsin desak ham bo'ladi. Mana bular aylanadagi boshqa nuqtalar ekan. Va mana bu burchak bizda hozir keling alfa 1 ga teng bo'lsin. Mana bu alfa 1 burchak bo'lsin. Endi mana bu yoyga e'tibor beramiz. Deylik, mana sariq rang bilan ajratib ko'rsatamiz. Mana shu yoy aylananing markazidan qanday burchakda ko'rinadi? Uning uchun biz ikkita radius chizishimiz kerak. Mana birinchi radius, mana ikkinchi radius. Va hosil bo'lgan burchak, mana bu burchak. Bu burchakni biz betta 1 burchak deb belgilaymiz. Endi diametr chizib olamiz. Mana bu nuqtadan aylananing markazidan o'tadigan to'g'ri chiziqni chizib olamiz. U bizda diametr bo'ladi. Mana bunday. Va hosil bo'lgan endi boshqa ikkita burchakni ifodalaymiz. Yozib olamiz. Mana bu burchak bizda alfa 2 burchak bo'lsin. Mana bu burchak esa betta 2 burchakka teng bo'lsin. Mana bunga e'tibor bering. Chizmaning mana bu qismini biz birinchi holatda ko'rgan edik. Ya'ni ikkita to'g'ri chizig'imizdan biri diametr bo'lgan holatda alfa 2 burchak betta 2 burchakning yarmiga teng bo'lishini isbotlagan edik. Alfa 2 barobar 1 taqsim 2 betta 2 ga. Endi katta mana bu yoyni qaraymiz. Mana bu nuqtadan boshlab mana bu nuqtagacha bo'lgan yoyni olamiz. Mana alohida ajratib ko'rsatamiz. Mana bu yoy. Bu ham birinchi holatga mos keladigan yoy. Ya'ni to'g'ri chiziqlarimizdan biri, burchakni hosil qilayotgan to'g'ri chiziqlarimizdan biri, ya'ni aynan mana bu chiziq diametr bo'lgan holat uchun quyidagi tenglik ham o'rinli bo'lar edi. Ya'ni mana bu burchak bu burchakning yarmiga teng edi. Yana qaytadan aytaman, mana bu burchak mana bu burchakning yarmiga teng edi. Xuddi mana bunga o'xshab, chiziqlardan biri diametr bo'lgan holatga mos keladi. Shuni yozib qo'yamiz. Alfa 1 plus alfa 2 bu teng ekan betta 1 plus betta 2 ning yarmiga.
1 taqsim 2 beta 1 plus beta 2. 1 taqsim 2 beta 2 ni alfa 2 ning o'rniga yozishimiz mumkin. Alfa 1 plus 1 taqsim 2 beta 2 barobar. Qavslarni ochamiz. 1 taqsim 2 ni beta 1 ga, 1 taqsim 2 ni beta 2 ga ko'paytiramiz. 1 taqsim 2 beta 1 plus 1 taqsim 2 beta 2 burchak. Tenglikning har ikkala tarafidan agar 1 taqsim 2 beta 2 larni ayirib yuborsak, ular o'zaro qisqarib ketgan hisoblanadi va bizda alfa 1 barobar 1 taqsim 2 beta 1 tenglik hosil bo'ladi. Demak, burchakni ifodalaydigan ikkita to'g'ri chiziq aylananing markazidan bir tomonda yotgan holat uchun ham mana shu burchaklar teoremasi o'rinli ekan. Ya'ni yoyning aylanada yotgan biror nuqtadan ko'rinish burchagi aylana markazidan ko'rinish burchagining yarmiga teng bo'lar ekan.